bo'ladi. Insonning fe'lida, ishida xatoning ehtimoli bor, chunki ojiz. Ammo Alloh taoloning ishida xato bo'lmaydi. Chunki Alloh taolo mukammal bo'lgan zot. Ikkita gunoh bor. Bu ikkala gunohni jazosi bu dunyoda ham beriladi, oxiratda ham beriladi. Qolgan gunohlar dunyoda berilishi ham mumkin, berilmasligi ham mumkin. Oxiratga olib qo'yilishi mumkin. Lekin ikkita gunoh bor, dunyoda ham totadi bu gunoh qilgan odam jazosini, oxiratda ham ikkalasida totadi. Qaysi edi u? Ota-onaga oq bo'lgan odam ikki dunyoda jazosini oladi va zulm qilgan odam. Mansabi bilan, quvvati bilan, xullas bir narsasi bilan odamlarga zulm qilib yashagan odamni zulm qilgan paytda ko'rasalarda, otda turgan paytida bir muddat o'tgandan keyin yo'q bo'lib ketdi. Surishtiring-da. Qanday zulm qilgan bo'lsa haloyiqqa, shu zulm bilan o'zi ham ketgan bo'ladi. E'tibor beringlar-da. Faqat esimizdan chiqarib qo'yamiz-da biz. Shuning uchun zulmni ehtiyot bo'laylik, birodarlar. Zarra vazncha zulm qilinmaydi. Qilchalik zulm qilinmaydi. Zarracha zulm qilinmaydi. Bu kunda hech kimga zulm qilinmaydi. Alloh taolo bandalarga zulm qiluvchi bo'lmadi. Mana oyatlarning mazmuni. Zulm sha'nini Allohdan nafiy qilish. Nima degani bu? Zulm degan tushunchani Alloh taologa nisbat qilmaslik degani. Alloh degani bu adolat degani. Alloh degani zulm degani emas. 10 tadan ortiq bo'lgan fe'llarni nafiy qilishni ulamolar shunday deb atashadi. Masalan, Ahmad ismli odam bor. Sen o'g'rimisan desiz, yo'q deydi. Shuni o'zi yetadimi? Yo'q. Agar Ahmad hurmat, e'tiborli, o'zini qavmini obro'li kishilardan bo'lsa, bu gap yetmaydi. Nima deyish kerak u? Nima deyapsan? Men o'g'ri deyapsanmi? Mendan o'g'irlik bo'lishi mumkin emas. O'g'irlik haqida o'ylashim ham mumkin emas. Men bu narsaga rozi bo'lmayman. Agar hurmat, e'tiborli odam bo'lsa, yo'q, men o'g'ri emasman degan gap bilan kifoyalanmaydi, birodarlar. Shuning uchun Alloh taolo zulm qiladimi desa, yo'q deb qo'yishni o'zi kifoya qilmaydi. Alloh taologa zulm degan so'zni yaqin olib kelib bo'lmaydi. Ma kana Allohu liyazlimahum. Alloh zulm qiluvchi bo'lmadi. Ya'ni bir qavmga Allohning balosi keldi. Shamolmidi, suvmidi, yer titrashimidi, qo'yinki bir tabiiy ofat keldi, balo keldi, yo'q bo'lib ketdi. Qirib tashladi Alloh taolo ularni.